Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, Hamza, Muaviya, Abu Sufyon ibn Umar. Qorong'u yo'l yoqasida nurli shola, to qiyomat bizga hujjat sahobalar. Men sizlarni yaxshi ko'rdim, yaxshi bildim. Hayotingiz hayotimga o'rnak qildim. Rasululloh manhajiga qalbi salim, yo'llarimga nuri himmat sahobalar. Sizlar islom siyratini ushlab qoldi. Munofiqlar barmoqlarin tishlab qoldi. Siz ketdingiz bu ummatdan nur yo'qoldi. Sizlar birga ketgan izzat sahobalar. G'orda qolgan birodarin uyg'otmay deb Abu Bakr ilon chaqsa turdi chidab. Miroj kuni siddiq bo'ldi aylab xitob. Tasdiqlayman barin faqat sahobalar. Ayol haq so'z aytsa uni to'g'ri bilib Umar o'tdi adolatni shior qilib, bir umrga bir libosin dorga ilib, qalbi birla ko'rsatib xat sahobalar. Farishtalar hayo qilgan Usmon o'tdi. Tilovat payti boshdan qalqon o'tdi. Shuning bilan saodatli zamon o'tdi. Shundan keyin ketdi nusrat sahobalar. Xolid o'tdi badanida tig' yemagan, joyi qolmay biror jangda yengilmagan, Zohid Salmon ibodatla tong bilmagan, ajratmagan jihod to'at sahobalar, Abu Zarning ko'zlarida yondi yolqin, La ilaha illallohni aytish uchun rozi bo'ldi bu dunyoning xor va chirkin hayotiga ulkan jannat sahobalar, qo'lda bayroq Makkadagi chiroyli qalb Rasulining vafotidan qo'rqib yorab, vafot etgan yustuban va yerga qarab, musoablardek ko'ngli hijrat sahobalar, Rasululloh tuyasiga taqlid qilgan Tuyam mening markabimdir bilsang degan Abdullohlar o'tdi bosib ming bir tikan lek oyoqqa yetmay zahmat sahobalar Abu Sufyon Hamzaga bosh egmoq zarur unda sharaf unda faxr unda g'urur olam sizga bosh egsa ham qalbi mag'rur boqmadingiz biror soat sahobalar poyingizda oltin oltin dunyo oqdi Rumdan tortib Erongacha mamnun boqdi Vali sizning poyingizda xo'p uloqdi bir qiymati yo'q saltanat sahobalar muhojirlik bo'ldi nasib sizga og'ir ansoriy deb nom olgan ham sizsiz axir qonqoniga singib ketgan ming bir tomir bir-biriga nur va rahmat sahobalar bugun yo'qsiz sizsiz ummat g'arib va xor o'zidan kam jamoadan yetar ozor bugun uning yashash joyi keng bir bozor yotar yeri shum shaytanat sahobalar yo'limizni yoritguvchi hilollar yo'q haromlar bor tuzatguvchi halollar yo'q endi bizni uyg'otuvchi bilonlar yo'q azonimiz bo'ldi g'aflat sahobalar erlar erlik qilib haqqin qilmay ado ayollarin ko'yiga qo'ymish buni savdo na'udu billah da yuslikni qilar davo g'arb quliga dungan xilqat sahobalar fatvolar bor hadislarga ters yuruvchi imomlar bor tumorlarga dam uruvchi rasululloh la'natlagan tasxiruvchi shaxslar dinga qilar xizmat sahobalar islom uchun jahd desalar hayratlar bor bunda ruh yo'q faqatgina suratlar bor alamlar bor sitamlar bor hasratlar bor boradirgina ham kudurat sahobalar ilm uchun rag'bat ham yo'q da'vat ham yo'q maishat uchun to'siq ham yo'q sarhat ham yo'q payg'ambarlar merosxo'rin ko'nglichi to'q oz bo'lsa ham yo'qdir hayrat sahobalar siz harom deb bilgan amal bugun halol kabiralar qilinmoqda voh bemalol ruhim yig'lar badanimga berib savol mo'minliging shubha g'alat sahobalar yaxshiyamki tun bor uxlash baxti bordir tushda sizni ko'rgan inson baxtiyordir bu keng dunyo ko'pchilikka balki tordir ammo sizlar ulkan sarhat sahobalar so'z yakuni shuldir sizlar islom ahli Umar o'tdi, o'tdi Usmon, o'tdi Ali. Uchrashurmiz bir kun inshaalloh hali. Vatanimiz bo'lmish jannat sahobalari.